Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, Ispaniyolda divanlarimizni Namanganda qayeri bu yer aka? Mashhad. Mashhad degan joyga olib keldik. Bu yog'i Lovraga yaqin joy. Xudo xohlasa Qirg'izistonda turib, mana shu uyni egasi заказ qildi. Internetimiz YouTube orqali mana shu rangini yoqtirdi. Olib kelib joyladik. Xudo xohlasa yoqsa лайк bosib qo'yinglar ishlarimiz. Mana спальный bo'ladigan divanimizni 160 ga 2 metrligi. Kimga shunaqa divanlardan kerak bo'lsa, telefon qilinglar. Materiallarni ko'ryapsizlar, моющий materialdan. Yog'ochi сосна bo'ladi 100%. 3 yil garantiyasi bilan beramiz. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holat доставка qilib beriladi. Divanimiz narxiga kelsak, 2 million 700 ming so'm qo'lga tegishi, доставка alohida. Xudo xohlasa, pastdan telefon qilinglar. O'zbekiston bo'ylab xohlagan joylarga yetkazib beramiz.